Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana men Valijon Abdullayev. Bugungi ikkita ma'lumot ulashmoqchi edim sizlar bilan. Bu ham bitta tajriba, lekin bittasi aniq ma'lumot. Mana bu ko'chatlarimiz hammasi Solyang, bu chekadagilar, o'rtada Kingsbury, betta Berry bor, chekada Mehang bor. Va sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsa mana bu yilgi sinovimiz. Dori ko'rinyaptimi, men bilmadim. Chumbukdan degan dorini shilla qurish uchun o'tgan yil sinagandik, salafan ustiga qo'yib sinagandik. Bu yil qora salafan yopishdan oldi mana. Chumbukdan dorisini sepib chiqdik mana. Ko'k, mayda-mayda ko'rinyaptimi? Shilla qurt pastda yuradi, u granula dori. Bu yerda namlik bo'lib turib, shilla qurt tagida yurganda nobud bo'ladi. Shu sinovda qilib chiqdik, endi xudo xolasa natijasini qishda ko'ramiz. Ikkinchi ma'lumotim, bu qurtnoylar mana. Solyang oddiy navi. Bunga kirdi mana. Tanoblarini bir marta olib chiqqanmiz. Eski barglar bilan yana hozir tanoblarini ham o'stiryapti. Bular ham yomon emas holatlari, ko'rinishi. Men sizga hozir yana bitta ma'lumot ko'rsatmoqchiman. Oddiy Solyang bilan F1 Solyangni farqini ko'rsatmoqchiman. Mana mana shu ikkita qatorgacha oddiy Solyang mana. Bir paytda ekilgan ekan u. Endi bu tomoni mana shu qatordan boshlab F1 Solyangning F1 farqi bilinyaptimi? Bu qator bilan bu qatorni. Solyangning F1 Koreyadan kelgan. Keyin yana bitta narsa, uchinchi ma'lumotim desa ham bo'laveradi. O'sha uchinchi ma'lumotimiz shunday. Mana sizlar misol uchun kasetni ochiq tomir ko'chat ekdinglar, ko'chatni olganinglar narxlari misol tre ko'chatdan 1000 so'm 2000 so'm farq qiladi. Lekin albatta birinchi gullarni yulib chiqiladi. Biz birinchi gullarni yulmaymiz, sababi ko'chatni bemalol baq oladi, 4-5 ta bag chiqargandan keyin. Birinchi gulidan o'zi 100 gram hosil olsangiz, u degani o'zi 100 gramingiz 20 ming so'm pul bo'ladigan bo'lsa, 5 barobar sizga ko'chatni puli chiqib ketdi degani. Shuning uchun doim aytaman, xolasanglar o'zingizlar tayyorlanglar, xolasanglar ekinglar. Tre ko'chat qilsanglar farqi katta bo'ladi. Mana shu birinchi gulini, birinchi shodasini o'zidan kamida 100 gram hosil olsangiz, endi hammasini qoldiring, men bir 4 dona oling. Eng kichkinasi 25 gram bo'lganda ham 100 gram oladi. 100 gramingiz 20 ming so'm pul bo'lsa, sizga ko'chatni puli chiqib ketdi, 5 barobar chiqib ketgan bo'ladi ko'chatni puli. Shuning uchun aytaman, ko'chatni qanday holatdagi bo'lishligi sizni hosilingizni 70% 80%ini belgilab beradi. Bugungacha shunday ma'lumot. Bugun mana oktyabrda 9-chislasi. Bu videoda bugun bitta gam yuklaymiz, xudo xolasa. Tanijoyinglar sog' bo'lsin. Dehqonchilikka baraka.